Tiko sotilmaydi. Nachun? Tikoni подарка ga qo'shib berib beramiz. Mashina qo'shib beramiz. Mashina qo'shib beramiz uni. Avtomashina shu справки. Endi ovozi нормальный borib turgan bo'lsa, birdan birdan layklarni bosib berishingizni so'rab qolaman. Bu mashinani olsam, Instagramga qo'ydik, YouTube'ga qo'ydik. Yana bir marta обзор etib o'tamiz. Premier Tracker 2023 yil, пробег lar ham ideal holatda oz. Mashin zo'r, состояние zo'r. 220 million so'm pul. 55 million bilan mana haydab ketaverasiz kreditda. Ichi eshik, salon. Premier. Deysan mana. Yomon emas. O'tkira. Mashina zo'rangmi? Mashina zo'r, Trekkerda ham mashina. Haqiqatdan zo'r. Endi qishda xudo xohlasa benzinda. Ishlatilgan bo'sh balonlar ham bor. Кожаный salon. Ideal holatda. Damas chasam deb tursan Damazni. Damazni 102 million so'm aytibmiz, kelishib turamiz. Elektrический ishlatding mana. Ha? Assalomu alaykum. Hop. Omonmi? Omoqqa keldingizmi mashina? Yo'q, bir просто ko'rayapman mashinalarni, qaysi go'zal. Damas ko'rib turibmisiz? Endi bor ekan, shuni ko'rayapmiz. Bo'ldi, oling esa shuni. Omoz o'tsin. Zo'r. Sog'lashsin. Muhammadjon, kelishib ber buni. Mashina nechikada bu? 2025 25. Metan ham bor ekan, ha? Metan ham bor. Oh. Bir чехол tashlab bersak, ha? Birinchi nomer ham bor, 25 25 ini. Puli so'm. Puli 102 million so'm, kelishib turamiz. 102 million so'm. Tayyor. Bir so'm расход etmaydi, to'g'rimi buni? Hey dedi bo'lgan. Xohlasa генеральный, xohlasa оформление. Ko'rib olaverasiz. Assalomu alaykum 12 oy kanal obunachilari. Bugun yana 4 xil avtosavdodagi narx navolarni sizlarga bir xabar ko'rsatib o'taman. Bu yerda juda juda ko'p mashinalarimiz bor. Captiva deysan, Tracker deysan, Malibu, Jetour, Cobalt, Spark, Gentra. Nechta mashina desangizlar hammasidan topiladi. Matiz, Spark ishqilib ko'p. Mana shu mashinani bir qator обзор etib o'tamiz. Qaranglar. Ortira ikkilamchiga 34 ming пробег, mashina ishlarini bir qator ko'rsatib ber. Malibu 1.5 краска 100% toza. Bo'lib beray, ya'ni ikkilamchiga mashina izlab yurganlar yaxshi variant. 55 million bilan chiqadi ang bu. 55 million so'm bilan Malibu 2020 yil. Neda bor? Bilasizmi? 4 kilo avto savdoda bor. Bu yoqqa mashina o'tamiz. Cobalt Midnight 2000 yo qog'ozni ko'rsatib. 2025 yil toza масло mashin 84 kilometr yurib turibdi. Atiga 84 kilometr. Hamma yerlari ideal holatda. 172 million so'm yozilib turibdi, ko'rib turibmisan? Qarang shu videoni ko'rib kelganlar bir qarab. Shu videoni kim ko'rib kelsa 170 million so'mga beraversan. Ne deydi? Like'ni bosadigan yerimi obuna bo'lib qo'yishni esdan chiqarmanglar. Mashinamiz sotiladi. Midnight qara Cobalt. Avtomashina shu справки. Endi ovozi нормальный borib turgan bo'lsa, birdan birdan layklarni bosib berishingizni so'rab qolaman. Bu mashinani olsam, Instagramga qo'ydik, YouTube'ga qo'ydik. Yana bir marta обзор etib o'tamiz. Premier Tracker 2023 yil, пробег lar ham ideal holatda oz. Mashin zo'r, состояние zo'r. 220 million so'm pul. 55 million bilan mana haydab ketaverasiz kreditda. Ichi eshik, salon. Premier. Deysan mana. Yomon emas. O'tkira. Mashina zo'rangmi? Mashina zo'r, Trekkerda ham mashina. Haqiqatdan zo'r. Endi qishda xudo xohlasa benzinda. Avtomashina shu справки. Endi ovozi нормальный borib turgan bo'lsa, birdan birdan layklarni bosib berishingizni so'rab qolaman. Bu mashinani olsam, Instagramga qo'ydik, YouTube'ga qo'ydik. Yana bir marta обзор etib o'tamiz. Premier Tracker 2023 yil, пробег lar ham ideal holatda oz. Mashin zo'r, состояние zo'r. 220 million so'm pul. 55 million bilan mana haydab ketaverasiz kreditda. Ichi eshik, salon. Premier. Deysan mana. Yomon emas. O'tkira. Mashina zo'rangmi? Mashina zo'r, Trekkerda ham mashina. Haqiqatdan zo'r. Endi qishda xudo xohlasa benzinda haydaveradi. Basibine hem de aldım. Şu anda MB'de Captiva bor. Captiva 2014 yil 100% краска, hattoki dosh tushgan yer ham yo'q. Qora mashin ideal holatda. Mashinamiz propan. Пробег ini necha uka bir qarab ber. Qarshi turganing. Пробег necha buni? 60 midi? 82 midi? 82 ming. Tesla monitorlar, кожаный salon, eng основной прополустановка degan endi Captiva'da o'tirib metanda o'chirib o'tirmasligingiz uchun Captiva'ni sizlarga tavsiya berib turibman. O'zi 3 bo'lgan, 4 ta o'zgargan. 4 3 ni 4 ta o'zgartirishsa 2 dana detal o'zgaradi. Qaranglar. Birinchisi bu, ikkinchisi bufer. Kapot krellar birma-bir tushadi o'zine. Bu yoqda yana bir mashinamiz bor. Jetour X95 T 350 degan mashinamiz. T 350. Avtomashina zo'r holatda, yaxshi balonlari, benzinda. Bu mashina aylantirib salondagi vajlarni ko'rib boqib men Men ham dosh bermay qoldim bundagi условия larni ko'rib. Panorama, обдув, обогрев, full qisqasi. Nimalarni qaranglar. Ne deb turamiz? Ko'rding? Mers. Mers yomondan ag'an, ya bu Mersdan ag'an. Ish qilib yozaverasiz kommentariya. 1 2 3 tane monitor. Yana bu klimat kontrol tuzadigan monitor. Bergini bilasizlar, birisi spidometr, bergi o'zingizni ustolarni qarab. Bundan tashqari bu yerda yana rejimlari bor. Eko rejim, sport rejim, qisqasi bu uchadi. Сиденья lar кожаный, электронный, сиденья yana o'zini saqlaydigan rejimlari bor. Mashina o'tirganda o'zi sen tortib olib o'zini ish qilib funksiyalari ko'p. Bundan tashqari muzikasi bor-ku, kolonkilari. Zo'r sifatlisidan qo'yilgan. Qisqasi иномарка yaqinlar Xitoy boshqa mashinalardan nov funksiyalar bo'lsa Yevropaning hammasini bir mashinalara o'rnatib tashladi. Jetour, BYDga qisqasi motori 1.5lik turbina bo'ladi. Puli Ama pulni endi bir bilishaylik buni. Bo'lsa obunachilarga bo'lsin, klientlarga bo'lsin. 300 million bo'lsa, naq bo'lsa bera beramiz. 10 million qaytdingiz. Avo. 310 milliona qo'yib turib edik. 10 million alinglar. Bor baraka. Naqd bo'lsa 300 million so'm. Naq bilan kelsa 300 milliona 300 bera million beramiz. so'm. Qaranglar, barter bo'lsam lekin u o'ylanib ko'ramiz, ang. Avo, Barter ham bor bu barter mashinada. bo'lsa ham, avo, kelsin, mashina yaxshi. Mashina yaxshi bo'lsa, u Bizanikining zo'r bo'lsa, Shu 300 shu. Mashinada kelishsangizlar, bu kelishilib turibdi уже 300 ga. To'g'rimi? Avo. Barter bo'lsam ketaveradi. Telefon aytaverasiz. Telefon bilan yozib qo'yamiz, aloqa chiqishni esdan chiqarmang. To'g'ri 3 qatorni bir qator urib chiqing. Yana bir Malibu. Bu XL bu. 31 ming пробег. Mashinamiz krass 100% toza. 370 million so'm, to'g'rimi? Avo. Benzinda. 100% toza. Bu yoqda adashmasam bu 23 edi bu. Avtomat korobka 23. Hamma narsasi bor, ideal holatda turibdi. Metan balon salonlari bor. 175 million so'm. Bu 22 yil. Muhammad 22 so'm. 147. Krassi bormi? Bir qarich endi karnizda пятно bor, to'g'rimi? Shu yerda sepilgan yeri bor, ish o'rni. Hemen olib qolib Metallarni Benzinda benzinda. Bu ne? 2023 bu. Bu ne? Metan bu. Hammasi bor. Bu metan 175. Buni puli 175. 175 milyon. Bu 147. Avo. Endi bu avtomatın sendan ya boshqami bu? Yo'q. Ha bu yana bergani ya. Bo'ldi, buni obzor etamiz hozir. Damazina ko'rib turibdilar. Bu 180 millionlik avtomat korobka, qora hamma narsasi bor. Ha? Metan hamma narsasi bor. 50 ming пробег, mijigarlarni установка etilgan. Bosh qolonlar ham bor. Кожаный salon. Ideal holatda. Damas chasam deb turibsan Damazni. Damazni 102 million so'm aytibmiz, kelishib turamiz. Nereye kemişke de işlettin ya bana. Ha? Selamun aleyküm. Hop. Amanmı? Amaka geldiniz maşında. Yo'q, bir просто ko'rayapman mashinalar qaysi go'zal. Damaz görüp turibmisiz? Endi bor ekan shuni ko'ryapmiz. Bo'ldi, oling esa shuni. Namaz o'qishsin. Zo'r. Saqlashsin. Muhammadjon, gelişip ver bana. Maşın işkedi bu. 2025 25. Metan ham bor ekan, ha? Metan ham bor. Oh. Bir chexol tashlab bersak, ha? Birinchi nomer ham bor, 25 25 ine. Puli so'm. Puli 102 million so'm kelishib turamiz. 102 million so'm. Tayyor. Bir so'm rasxod etmaydi, to'g'rimi buni? Hey dedi bo'lgan. Xolosa generalniy xolosa оформление. Ko'rib olaverasiz. Aa, ko'rinsa qarang buni. Mana Yo'q, qarang, ey. nechta mashinalar sotib Hamma mashina. Ha? Nechta mashin kerak? Shu Bahramon Matizini sotingdan shuni. Shuni Ne sotmayapsiz shuni? Buni o'zini bir rizqi gizlanib turibdi bu Ha. odamda. Bahramon Matiz'ni ham sotamiz, keyin bu yerda Gentra'ni ham. Qara, bularni bir ko'rsak. Gentra bor. Gentra 2018-yil bor, 2017-yil Nexia 3 bor. Bu Nexia 3 yilini bilmayman, lekin to'g'risi 20-yil. Puluncha uni? Bu yon taraf kadrni 105. hozir tabrik etamiz. Qarang, bu yerda hozir yana sotdik, uni ham qo'yasan, yaxshimi? Vam ketdi. Ya boramiz hozir, qara. Ine. Yana ham bir gap. Mana qaranglar. Endi bu yerda yana Matizlar bor, qatorida Tikolar bor. 1000 dollar Tiko bor. Matiz bor. 37 million. Ha? Tiko sotilmaydi u. Ha? Bu yana Tiko sotilmaydi. Ne uchun? Tikoni подарка ga qo'shib berib beramiz. Mashina qo'shib beramiz. Mashina qo'shib beramiz uni. Sotilmaydi. Bo'ldi. Nivo bor, har doim gelinimiz qaytib keldi yana. Gelinimiz. Ha bu qaytib kelyapti. Mana qaranglar, MBda yana shu 523 sotmasak bo'lmaydi. Boringmi? Hozir yana 1 minut. 523. Nechasini beramiz? 38 million, ha? Ye, 38 million. Bahramon, yo'q. Ya qo'ysan, sabah hamma. Beragan 4 kilo avtosavdoga kelgan qaytarib. Mana qarang, qo'lni bering. Naqd 37. Bo'ldi, beramiz. 37 million so'm. Bo'ldi, ana 37 ga berasiz. Yine 523 Benzin 2011 yil ham metallari bor, krasli pastlari bor, 3 xil monitor sanitar hammasi bor. Sotilgan mashinani ko'rsatib keling, yur. 23 yil. 150 million so'm. Ha. Metani bor, родной краски, Aha. Yevro variant, eksport variant. Gap yo'q. 150 qaytalar bu. Bor Qaytgan beriladi, Ha. Bergina bak. Bu 2024 yil bu. Bu mu? 42 цвет ha. 24. Necha so'm buni puli? 160 yarim. 160. Nosi bor buni? Metani родной. Родной metani bor. Yurgancha? Shu yurgan emas, 7-8 ming shunday. Shu atrofda. Gidroregistratorlar bor ekan. Oo. Oqlancha so'm bor. Bu 2023. Nava? 152 kelishiladi. 152 million so'm. 30 ming yurgan. 30 ming. Berga oqmang. Bu 22 yil 140 million kelishiladi. 140 million. Xudo xohlasa gel yurt tekshirib olaverasiz. Oo, bemalol ko'rib olaverasiz. Maşinlarni ko'rib turganlaringiz ideal holatda. Sparklarni bir qator ko'rib o'tdik. Endi yana qatoridan 3 tane Midnight bor. 175 million so'm Midnightlar. 1 2 3 qora svet, 4 5 6 7 oniyandan bor 8. Xohlagancha qora svet Midnightlar bizada bor. Yaqinlar aloqa chiqaverasiz. Ko'rib turganlaringiz. Hozirning o'zida savdo bo'ldi. Savdo jarayonlaridan video davomida tushuntirib berib turibmiz. Qatoridan endi Sparklar bor. Odamlar ham ko'rsataman. Ko'rib savdo etib olib o'tdilar. Savdo jarayonlari. Masra 941 necha so'm? Puli necha so'm? Puli 105. 105. Keyin shunday ketamiz, qara. Bo'ldi, o'rnidan to'xtat. Ulardan MBD'ni 24, 25 Cobaltlar bor, mexaniklar bor, ish qilib hammasini bir qator sizlarga tushuntirib o'tamiz. Bizlar bo'lgani bir dana sharti bor, layklarni bosib qo'yishingizga to'g'ri keladi. MBD yana 2020-yilda ishlab chiqarilgan ideal holatdagi родной краски mashinamiz bo'lgani bir yerida chizigi bor. So'ng bilasizlar, karniz nimin deyirlar, kraskaga o'tmaydi. Nimin deyirlar, bilasizlar, bu kraska detal emasda. Shu anayoq tarafida ozgina yerda shappat yerida karnizda kraska bor. Boshqa yerlari родной. Mashinamiz metan hisoblanadi. Yana metallari bor. Yurganini ko'rdingizlar, 90 ming пробег. Ideal holatda kimga shunday mashina kerak bo'lgan bo'lsa, aloqa chiqaversa, bo'sh balonlari hammasi bor. Astonoyi mexanik korobki. Mashinamizni narxini aytadigan bo'lsam 129 million so'm kelishib taxlab cho'tga deb beramiz. Ha, bu yerda aylanib tushuntirib o'taman. Sizlar 2024 57 ming пробег metan 163 million so'm aytilib turibdi. 2024 ko'rib turibsizlar, ideal holatda hammasi bor. Bergi mashinamiz ham 2024. Bu 160 aytilib turibdi, 36 ming пробег metan kurasi toza 100%. Nomerlarni ko'ringlar, aloqa chiqinglar. Bizani albatta 4 kilo avtosavdo kanalida kutib qolaman, kelib, xudo xohlasa savdoni qilaverasiz.